Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu. Mana shu ikkita molimiz zotga desa ham bo'ladi, so'ysa ham bo'ladi. Juda ham ajoyib sevilgan sog'liqlari egasi javob beraman deyapti. Ikkovi ham juda ham gigant mollar. Arqa taraflarini ham ko'rsataylik. Mana shu mollarimiz ikkovi ham sotiladi. Surxondaryo viloyati Uzun tumani, bu mahallamiz nomi Qiziloy. Qiziloyda turibdi shu mollarimiz. Mollarni mana sifatlariga baho beraverasizlar. Agar zotga qo'yaman desam, juda ham zo'r. Boqaman deydigan akalarimizga, qiziqadigan akalarimizga boqishga ham zo'r bu. So'yaman desa 200% bo'ladi. Semizligi ham juda ham zo'r. Mollar holatini mana ko'ringlar. Shu mollarni обзор ini qilib. Bugungi sanaga keladigan bo'lsak, 2026-yil 17 avgust kuni mana shu съёмка larimizni qilyapmiz. Mana mollarimizni holati. Qiziqadiganlarga egani nomerini qo'yamiz. Прямой chiqasizlar, xudo xohlasa kelishtirib juda ham zo'r holatda qilib beradi, xudo xohlasa. Aka, nomeringizni aytib yuboring. 91lik 91lik 574 574 32 13. 32 13 ga murojaat qilasizlar, xudo xohlasa. Mana shu gigant mollarimiz bir joyga sotiladi ikkovi ham. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Bizga подписка bo'lib, obuna bo'lishliklarini esdan chiqarmanglar. Mana shunaqa xizmatlar bo'lsa, bepul borib xizmatlarni qilib beramiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat.